بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله حق عز وجل لنا سيوغان، الله حق عز وجل لنا إيمان كيرترغان خرقان ديكشي، الله حق عز وجل لنا تنمق كريك، اسم صفاتلارنا أنق بالمق كريك. Şunun üçün sizlər bilən Allah haqqı azze və cəllənin isimləri və sifatlarını esləş, qolumuzdan kilgənəcə acizana mana birişlik və ulamalar birgən şarxlarını sizlər ki yetkizlikə hərəkət qılamız. Azizlər, Allah haqqı azze və cəlləni özü Qur'an-ı Kerimdə mərhamət qılıb əytədi ki, Əstəizu billəh, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدُعُوهُ بِهَا Allah haqqı azze və cəllənin güzəl isimləri vardır. Bəs, Allah ki, uşə isimləri ilə dua qilindi. Hə, Allahın bərçə isimləri güzəl. Hər bir ismi və sifatları Allah haqqı azze və cəllənin özüge, ismige mazdur. Bəzən insanlarda isimlər qoyulad. Ləkin bəzən isim o insanda cismige maz kimiydi. Əyteylik, qança-qança isimlər bar adil degen, adaletli degen. Ləkin hayatta o zalim. Şünçün qoyulingen isimlər muvafiq kemesliği mümkün. Amma Allah haqqı azze və cəllənin isimləri xamması özügə muvafiqdur. Şunun üçün ham Allahın isimlərini örgənişlik bilən bu isimlərdən özümüzgə talim olamız, tərbiyə olamız. Allah haqqı azze və cəllənin ismi sifatları deganimizdə azizlər, əgər Allah haqqı azze və cəllənin zatıqə dalalat qaladigan bolsa, bu Allahın isimləridir. Əgər Allahın sifatları ki dalalat qiladigan bolsa, bu Allahın sifatlarıdır. Qur'an-ı Kerimdə Allah Haqqı Azze və Cəllənin 150 də ismi sifatları keltiriladi. Hadis, sünnət və ayət ki muvafiq örgəngən ulamalardan köpçülüge 160 də ham deyib keltirgənlər. Ləkin siz bilən biz daim məşğur hadis ki muvafiq 99 də ismi sifatlarını örgənib bilgənmiz. Əslədə Allah Haqqı Azze və Cəllənin isimləri bundan ham köp ekənliyi bilinədi. Abu Hurayra radiyallahu anhudan bo'lgan hadisda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam quyidagi gapni aytadilar. Lillahi 99 isman man hafizaha dakhala al-janna va innalloha vitrun yuhibbul vitra. Rawahul Shayhan va Tirmizi. Alloh haqqazza va jallaning 99 ismi bor. Kim ularni yod olsa jannatga kiradi. Albatta Alloh toqdur va toqni yaxshi ko'radi dedilar. Allah haqqı azze və cəllə taq bolgəni və taqını yaxşı körgəni üçün həm onun gözəl isimləri 99-da bolgən. Kim oşə 99 ismini yad olsa, cənnət kekirədi. Çünki bu gözəl isimlərini yad olgən kişi Allah da alanı gözəl isimlərini daima zikir qılıb yürədigən bəndə bolədi. Əlbəttə bu isimlərdən özüge tərbiyə olədi. Amma bu Allah Taala'nın 99-dan başqa ismi yox degani emas. Albatta Allah Haqqı Azze ve Celle'nin isimleri aytib o'tganimizdek bundan ko'pdir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ikkinchi Ibn Hibbon va hokimlar rivoyat qilgan hadisda yanada to'laroq bayon qilinadi. Bu ham Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, "Inna lillahi ta'ala 99 isman, 100 g'ayra wahid." من احصاها دخل الجنه dedilar. Ya'ni Alloh haqqi azza va jallaning 99 ta ismi bor. Kim ularni to'liq bilib olsa jannatga kiradi. Mana bu hadis avvalgidan ko'ra to'ldirilib kelyapti. Hadisning davomida Huvallohu allazi la ilaha illa huvar rahmanur rahim. U 99 ism. U Allohdir. U Allohiki undan boshqa iloh yo'qdir. U Rahmandir, u Rahimdir deb eng oxiriga qadar 99 ta ismni sifatni aytib chiqqan. Shunday ekan, bizlar azizlar bu hadisdan o'zimizga oladigan manfaatimiz Alloh haqqi azza va jallaning ismlarini yodlashdi o'zida emas ekan. Mana bu joyda bir e'tibor beradigan jihatimiz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam man ahsoha deb aytibdilar. Oldingi hadisda kim yodlasa degan edilar. Bu hadisda esa ahsoha deb kelyapti. Ahsoni ko'pchilik sanash deb tarjima qiladi. Sanash emas ekan azizlar. Sanash bu boshqa ekan. Sanaganda 1 2 3 deb sanab ketaveradi. Ammo lekin ahso degani bu bilish, o'rganish deganda uni shu darajada bilishlik. Ya'ni Alloh haqqi azza va jallaning ismlarini, sifatlarini yodlashlik bilan birga to'liq bilib olish.
Tasavvur qiling, bir sinfda o'qituvchi kiruvdi, 25 ta 30 ta bola o'tiribdi. Hammasini nomma-nom aytib chiqdi. Hammasini sanab chiqdi. Lekin ularni ismini biladi xolos. Ro'yxatini biladi. Lekin o'sha aytaylik kimidir ismi Mahmud, kimidir ismidir Ahmad, kimidir ismi Odil bo'lsa, ularni ichki dunyosini, uni fe'li atvorini, uni holatini bilmaydi. Ismini taniydi. Ammo lekin biz Alloh haqqazza va jallani ismi sifatlarini o'rganar ekanmiz, ahsoha deganda Alloh haqqazza va jallani isminigina o'rganib qo'yishmas, bu buni to'la bilib, anglash, tanish tub-tubigacha har bir ismda oxirgi mohiyatigacha o'rganishlik talab qilinadi. Ana o'shini bilgan, o'shini o'rgangan va shunga amal qilgan albatta jannatga kiradi. Alloh haqqasi va jallaning eng birinchi buyuk ismi Alloh lafzi. Alloh azizlar, Qur'oni Karimda 2600 dan ziyod, taxminan 2700 ga yaqin joyda Alloh ismi keladi. Alloh bu hamma ismlarning ulug'idir. Hamma ismlar mana shu Alloh haqqasi va jallani bizga tanitishga xizmat qiladi. Allohur Rahman, Allohur Rahim, Allohul Malik, Allohul Quddus, Allohul Jabbar va hokazo. Hammasi Alloh haqqazza va jallani tanitishlikka xizmat qiladi. Shuning uchun ham biz mana shu Alloh deganda bilishimiz kerakki, bu buyuk Robbimiz Alloh haqqazza va jalladir. Qur'oni Karimda 2600 dan ziyod, taxminan 2700 ga yaqin joyda kelishlik bilan birga hamma narsalar, tasbihlar, zikrlar hammasi mana shu ismi bilan bog'liq bo'ladi. Masalan, astagfirulloh, subhanalloh, alhamdulillah, La ilaha illalloh, la hawla wa la quwwata illa billah, mashaalloh, ka'batulloh, kitabulloh, hammasida Alloh ismi qo'yilib ishlatilyapti. Shunday ekan, bu Alloh haqqazza va jallaning eng buyuk ismi. Ba'zi ulamolar ismi azamdan biri dedilar. Shunday ekan, Alloh haqqazza va jallani biz mana shu ismni o'zini eshitganimizda buyuk bizni yaratgan zot, Robbimizni bilib olmoqligimiz lozim. Alloh so'zi aslida arab tilidagi alaha fe'lidan olingan bo'lib, bu iloh mastariga mansub bo'lib, ma'bud ya'ni ibodat qilinadigan zot degan ma'noni berar ekan. Aslida ilahu, lekin arablar qoidasida al-ilahu deb yoziladi. Va ikkita lom bitta kelib qolganligi uchun idg'om qoidasi deydi arab tili grammatikasida. Ikkita lom, ikkita bir xil harf kelib qolsa, biri ikkinchisini ichiga qo'shib aytilinadi. Al-ilahu Allohu degan so'zni tashkil qiladi. Alloh so'zi to'rtta harfdan iborat. Qarangki azizlar, bunda bir ajiblik bor ekan. O'sha to'rtta harfdan qaysi birini birin ketin olib yuborsangiz ham ma'no buzilmaydi. Alloh lafzidagi alifni ya'ni a'da o'vorsak, lillah degan so'z qoladi. Bu ham Alloh uchun degan ma'noni beradi, Allohni bildiradi. Agar keyingi lomni o'vorsak, lahu degan so'z qoladi. Bu ham o'sha Alloh haqqazza va jalla uchun degan ma'no keladi. Lomini o'vorsak, hu degan zamir qoladi. Ya'ni bu ham aslida hu zamir ham Allohga qaytadi. Ya'ni har bir harfni o'vorgan taqdirda ham Alloh haqqazza va jallaning go'zal ismi saqlanib qolyapti. Shunday ekan, bu Alloh ismi azizlar eng buyuk ism. Yer va osmondagi barcha narsalar Alloh haqqazza va jallani nomiga tasbih aytadi. Qur'oni Karimda Alloh haqqazza va jalla yer va osmondagi hamma narsa Alloh uchun tasbih aytadi dedi. Shunday ekan, Alloh haqqazza va jalla bu Alloh haqqazza va jallaning o'ziga xos bo'lgan ismidir. Bu ism bilan boshqa hech kimni, hech narsani atab bo'lmaydi. Bu yolg'iz Robbimiz bo'lgan, ilohiy ma'budimiz bo'lgan, biz ibodat qiladigan, bizni yaratgan, yo'qdan bor qilgan Robbimiz Alloh azza va jallaning ismidir. Ba'zi ulamolar mana shu Alloh ismini ismi azam deb ataganlar. Ismi azam sir saqlangan isimlardan hisoblanadi. Ba'zi ulamolar Ibn Atolloh rahmatullohi alayhi kabi zotlar mana shu bitta ism uchun kitoblar yozganlar. Bitta mana shu Alloh haqqazza va jallaning ismini sharhi uchun mujallad-mujallad kitoblar yozilgan. Buni hammasini albatta biz sizlarga yetkazishlikdan ojizmiz. Lekin bugun biz Alloh haqqazza va jallaning ismi sifatlarini o'rganar ekanmiz, eng birinchi mana shu Alloh ismidan boshladik. Alloh haqqazza va jalla hamma boshqa ismlar mana shu Alloh ismi atrofida jamlanadi. Alloh siz bizni yo'ldan bor qilgan.
tilimizda dilimizda doimo mazkur bo'lgan ulug' zot bo'lgan Robbimizning ismidir. Allohga bo'lgan muhabbatimiz doimo bardavom bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram azizlar, Alloh haqqi azza va jalla sizlar bilan yana ko'rishtirib turganligidan Allohga shukronalar aytamiz. Ilohim, Alloh haqqi azza va jalla hammalarimizni, xonadonlarimizga o'zining rahmatini, barakotini yog'dirgan bo'lsin. Ramazon oylari, jannat eshiklari ochilgan, do'zax eshiklari berkilgan, duolar qabul bo'ladigan ushbu oylarda go'zal ibodatlar hayotlarini o'tkazayotgan, ro'zalarni tutayotgan, saharliklarda duo qilayotgan, kechalari qoyim bo'layotgan siz azizlar duolaringizda mana shu Muslimun Uz Telegram kanalini ijodkorlari, administratori va biz kamina faqir xodimlaringizni ham duo qilib qo'yyapti degan umidda turamiz. Alloh siz azizlarni duolaringizda bizlarni eslab qo'yishligingiz biz uchun juda ham katta sharafdir. Shuningdek azizlar, Ramazon oyi bu rahmat oyi. Bu oyda albatta hammalarimiz ibodatda chiroyli holatda o'tkazmoqligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhi salot va salam ro'zador uchun ikkita xursandchilik bor deb aytdilar. Bittasi iftor mahalda, ikkinchisi u dunyoda azizlar. Albatta iftor mahalda hammamiz xursand bo'lib o'tiramiz. Nafaqatgina biz bir necha soatlab suvga tashna bo'lib yurganligimizdan suv ichganligimiz, ovqat tanovul qilganligimiz uchun emas, balki biz Allohning buyrug'iga itoat qilganligimiz, bir kun ro'zani eson-omon tutib olganligimiz uchun xursand bo'lamiz. Bu dunyoda esa inshaalloh siz bilan biz Alloh uchun ro'za tutayotgan har bir inson rayyon darvozasi oldida ko'rishib, Allohga yo'liqqanimizda bu biz uchun va ro'zadorlar uchun berilajak ikkinchi mukofotni ham ko'ramiz inshaalloh. Siz azizlar bilan Allohning go'zal ismlari suhbatlarini davom ettirayotgan edik. O'tgangi darsimizda Alloh ismi bilan tanishgan bo'ldik. Albatta bu ismlar juda keng ma'noda azizlar. Buni har birini alohida to'xtalib, juda ham uzun sharhlab, bir necha kunlab, soatlab gapirishimiz mumkin. Lekin biz ko'pchilikning iltimosiga muvofiq Asmoil Husnani tezroq o'rganib olish ma'nosida qisqa-qisqa ma'nolarini berib ketishlikka harakat qilyapmiz. Bugun sizlar bilan ushbu Allohning go'zal ismlaridan bo'lgan Ar-Rahman va Ar-Rahim ismlari bilan tanishib o'tamiz. Ar-Rahman, Ar-Rahim ismlari bu doim birga keladigan ismlar hisoblanadi. Qur'oni Karimda ochishimizga eng birinchi aytadigan kalimamiz ham Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahmon va Rahim bo'lgan Allohning nomi bilan boshlaymiz deb aytamiz. Fatiha surasini o'qir ekanmiz, Alhamdulillahi Robbil Alamin. Butun olamlarning Robbisi bo'lgan Allohga hamd bo'lsin. U Alloh Ar-Rahman, Ar-Rahimdir deb boshlaymiz. Ar-Rahman, Ar-Rahim bu Allohning rahmatidan nishonadir. Bu ikkala so'z ham aslida Rahim so'zidan olingan, ya'ni rahmat so'zidan ishtiqoq qilingan. Lekin Rahmon va Rahimda biz ikkalalarini ham rahmlik yoki o'ta mehribon deb tarjima qilsak ham aslida boshqacharoq ma'nolar berar ekan. Chunki Ar-Rahman haqiqatda ham rahmlik, lekin Ar-Rahman bu ne'matlarni to'kis behisob qilib beruvchi degan ma'noni beradi. Ar-Rahman bu Alloh haqqi azza va jallaning o'zigagina xos bo'lgan ism bo'lib, bu bilan boshqa hech kimni sifatlab bo'lmaydi. Ar-Rahman o'zigagina xos. Ar-Rahman deganda dunyoda hammaga barobar rahimli, mehribon degan ma'noni beradi. Kofirga ham, musulmonga ham, hayvonlarga ham, hammasiga Alloh haqqi azza va jalla o'zining rahmatini yog'diryapti. Ko'ryapsizmi? Hattoki Alloh haqqi azza va jallani inkor qilib turgan, Alloh haqqi azza va jallaga dushmanlik qilib turganlarga ham Alloh haqqi azza va jalla osmondan quyosh nurini sochtirib turibdi. Havo berib turibdi, rizq berib turibdi. Hech bir joyda eshitdingizmi g'ayridinlar yashaydigan yurtda Alloh quyosh tushirmay qo'yibdi deganini? Yo'q azizlar. Balki ba'zan ular ko'proq chiroyliroq yashayotganga o'xshaydi. Bu hammasi sinov ekanligini unutmasligimiz kerak. Alloh Ar-Rahman,
bu dünyada hammaga mana shunday rahmli zot. Alloh haqqasi va jalla o'z rahmatini yer yuziga tushirar ekan, mana shu Allohni bergan rahmati ila azizlar, hatto yirtqich hayvonlar o'z bolasini yeb qo'ymaydi. O'z bolasini bosib olmaydi. Mana shu rahmati ila hamma jonzotlar bir-birlariga mehr ko'rsatadi. Albatta, biz bundan o'zimizga kerakli xulosani olishligimiz kerak. Ar-Rahim esa bu ham rahim, aslida bu ham rahmat, lekin Ar-Rahim ismini bu qiyomatda faqat mu'minlargagina Alloh rahimli degan ma'no keladi. Ha sizlar, qiyomatda Alloh azza va jalla bizga rahim qiladi, mu'minlarga rahim qiladi. Rivoyat qilishlaricha payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam janglarning birida asrlar orasida bir ayol asrlarning bolalarini emizayotganini ko'rib qoldilar. Qarang, bir ayol boshqalarning bolalarini emizayotdi. Uni sahobalarga ko'rsatib, mana shu xotin o'zgalarni bolasini emizayapti. Shu ayolga o'z bolangni o'tga tashla deb buyurilsa, tashlaydimi deb so'radilar. Sahobalar aslo o'zini o'tga tashlashi mumkin, ammo bolasini tashlamaydi deyishdi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, Alloh taolo ham bandasini o'tga tashlashni istamaydi. Bu onani o'z bolasiga bo'lgan mehridan ko'ra Allohning siz bilan bizga bo'lgan mehribonligi buyukroqdir dedilar. Haqiqatan Alloh taolo mehribonlarning eng mehriboni, rahimlilarning eng rahimlisidir. Azizlar, Allohning rahmon sifati faqat uning o'ziga xosdir. Alloh taolo shunchalik mehribonki, xohlagan paytimizda hech qanday ogohlantirishsiz uning huzuriga kirishga, huzurida istagancha turishga, qo'limizni ko'tarib ibodat qilishga ruxsat berib qo'ydi. Bu biz uchun belgilangan namozdir. Xohlagan paytda kira olamiz. Xohlagan dardimizni ayta olamiz. Mana shunga rahimli bo'lgan, mehr-shafqatli bo'lgan Alloh bizga imkoniyat berib qo'ydi. Buning uchun Allohga shukronalar aytishimiz kerak. Va biz ham azizlar bir-birimizga mehribon, rahmdil bo'lishlikni o'rganishimiz kerak. Alloh haqqasi va jalla bandalarini hech ham azoblashni xohlamaydi. Modomiki o'zini o'zi azobga qo'ymaguncha bandasini Alloh azoblamaydi. Gunoh qilsak imkoniyat beradi, tavba qilishlik darvozasini yopmaydi. La taqnatum min rahmatillahi. Allohni rahmatidan noumid bo'lmang deydi. Allohni rahmatidan hech qachon noumid bo'lmaymiz. Har doim Allohni rahmati yog'ilib turadi. Musa alayhi salomni haqida bir rivoyat qissa yodimga keldi. Musa alayhi salomga har doim bir inson zulm qilar ekan. Kunlardan bir kuni shu odam ro'parosiga kelib qolganda Allohdan so'rabdi: "Yo Rabbiy, mana shu odam menga ko'p zulm qildi. Mana shunga o'zing jazo bergin, shuni yerga yutkizib yuborging" deb duo qilibdilar. Musa payg'ambar alayhi salom duo qildilar. Bir payt haligi odamda ikki oyog'i yerga kira boshladi. Qarasi kirib boryapti tizzagacha. U odam uzr so'ray boshlabdi: "Ya Nabiy, Alloh meni kechiring, men bilmabman, men uzrimni qabul qiling" va hokazo. Lekin Musa alayhi salom uning uzrini qabul qilmadi. U kirib ketaverdi. Alal oqibat yerda oxirigacha kirdi. Yer uni yutib yubordi. Shunda Alloh haqqasi va jalla: "Ya Musa, agar menga u mana shunday tavba qilganda, men uni oyog'i yerga kirishi zahoti tavba qilganda to'xtatgan bo'lardim. Sizni qahringiz qattiq ekan" deb aytgan ekan. Qarang, Alloh haqqasi va jalla shunaqa rahimli zot. Haqiqatda ham qancha gunohlarni qilamizda, keyin Allohga istig'for aytamiz. Tavba qilamiz. Alloh bizga rizqimizni beradi. Alloh bandasini tavba eshigini katta qilib ochib qo'ydi. Faqatgina biz Allohni rahmatidan umidvor bo'lishimiz kerak. O'shuning bilan birga azizlar, bizlar ham bir-birlarimizga mehribon, oqibatli bo'lishimiz kerak. Rasulimiz alayhisolatu vasallam shunga o'rgatdilar. Rahim qilgan rahim ko'radi dedilar. Rahimdil bo'lishimiz kerak. Bir-birlarimizga mehribon bo'lishimiz kerak. Biz shuning uchun ham Alloh azza va jallaning go'zal ism va sifatlarini o'rganyapmiz. Bugun Allohni Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya'ni o'ta mehribon va rahmli bo'lgan Allohni ismini o'rgandik. Alloh azza va jalla Allohning rahmatidan bizlarni hech qachon noumid holatga tushib qolishligimizdan o'zi saqlasin. Allohning rahmati xonadonimizga bardavom yog'ilib tursin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق عز وجل رمضان أيلرنا مبارك أيلسن. Ushbu Ramazon oyida tutayotgan ro'zalarimizni Alloh o'zi qabul qilsin. Musofirligi sabablimi, bemorligi, keksaligi sababli ro'za tuta olmayotgan azizlarimizni Alloh azza va jalla safarlardan qaytib ro'zalarini qazosini tutishlikka, bemorlarimizga esa shifo berib, tez kunda sog'ayib ketib, ushbu qazo ro'zalarini tutib olishlikka imkoniyatlarini ato qilsin. Yoshi keksaligi, surunkali kasali bor azizlarimiz ro'za tuta olmaganligi uchun fidya berarkanlar, ushbu fidyalarni Alloh tutgan ro'zalari o'rniga maqbul aylasin. Ramazon oylarida qilayotgan duolarimiz qabul bo'lsin. Alloh azza va jallaning ismi sifatlari haqidagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. O'tgangi suhbatimizda siz azizlar bilan Ar-Rahman, Ar-Rahim ism sifatlari haqida gaplashgan edik. Bugun esa navbatdagi Allohning Malik ism sifatlari bilan tanishamiz. Malik so'zi bu albatta bizi tilimizda ham podshoh yoki haqiqiy ega degan ma'noni beradi. Mulk so'zi shundan olingan. Mulkchilik deymiz, Malik yoki Malik bu Alloh azza va jallaning ismi, haqiqiy ega degan ma'noni beradi. Ha azizlar, bizning haqiqiy egamiz bu Allohdir. Biz mana shu malik bo'lgan, oxirat kunini ham haqiqiy egasi bo'lgan Robbimizning qulimiz. Inson Allohdan boshqa hech narsaga qul bo'lmasligi kerak. Biz Alloh azza va jallaning mulkidamiz azizlar. Haqiqiy malikka qul bo'lishimiz lozim. Haqiqiy malik, ya'ni haqiqiy podshoh, haqiqiy ega zotida ham, sifatlarida ham har qanday mavjudotdan behojatdir. Barcha mavjudotlar unga muhtoj bo'ladi. Demak, haqiqiy malik, ya'ni barcha narsaning egasi Alloh taolo. Chunki Alloh hech qachon bandalariga muhtoj bo'lmaydi. Bandalar unga muhtoj bo'ladi. Zero mana shu malik so'zini yoki egalik so'zini biz bu dunyoda ko'p narsalarga ham ishlatamiz. Aytaylik, do'konning egasi deb aytamiz, shirkatning egasi deb aytamiz, biror bir boshqa narsaning egasi deb aytamiz. Bu so'zlar hammasi majoziy ma'noda. Chunki ular haqiqiy ega emas azizlar. Ular bu dunyodan o'tgandan keyin u mulk ularga bo'lmay qoladi. Demak, vaqtincha. Ammo Alloh azza va jalla haqiqiy malik ekanki, hamma narsa dunyoyu oxiratda ham Alloh azza va jallaning o'ziniki bo'ladi. Alloh mana shu maliklik mulkini yer yuzida ba'zi birlariga beradi. Aytaylik, o'sha kimidir boy qiladi, badavlat qiladi, kimidir podshoh qiladi, lekin bu Allohning malik sifati oldida hammasi majoziy ma'nodagi aytilgan atamalar. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda astaezu billah qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha va tu'izzu man tasha va tudhillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qodir. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Alloh bildirib, ey Muhammad, shunday deb duo qiling deb o'rgatyapti. Allohim, ey barcha mulkning egasi, xohlaganingga mulk berasan. Xohlaganingdan mulkni tortib olursan, xohlaganingni aziz qilasan, xohlaganingni xor qilasan. Barcha yaxshilik sening qo'lingda. Albatta, sen har bir narsaga qodirsan. Ha azizlar, Malikul mulk bu Alloh. Mana shu oyatdagi duoni ko'p qilishligimiz kerak. Hatto tafsirlarda bir insonda qarzi bo'lib qarzini ado qila olmayotgan bo'lsa, mana shu duoni ko'proq o'qisin deydilar. Chunki Alloh xohlaganiga mulk berar ekan, xohlaganidan mulkni tortib olar ekan. Malik so'zi Qur'onda Maliki deb ham keladi, Malik deb keladi. Aslida Malik so'zi egalik qiluvchi emas. Bu hukm qiluvchi degan ma'noni beradi. Mim harfiga alif qo'yib Maliki deb cho'zibroq o'qiydigan bo'lsak, bu egalik qiluvchi degan ma'noni keltiradi, ya'ni podshoh. Ammo Alloh taoloning mana shu Malik ismi esa ushbu ikkala ma'noni ham o'z ichiga oladi. Ham egalik qiladi, ham hukm yuritadi. Ha azizlar, Malikul mulk sifati u zot hamma narsani yaratilishiga ham, tasarrufiga ham, oqibatiga ham ega degan ma'noni beradi. Masalan, biror bir korxonani yoki biror bir joyda egasi bo'lishi mumkin, lekin bu egalik hammasi chegaralangan.
biror bir rahbar bo'lishimiz mumkin tashkilotda. Qo'l ostimizdagilarga egalik qilishimiz mumkin, lekin bular hammasi biz rahbarligimiz faqat ishxonada, korxonada yoki boshqa joyda topshiriqlarimizni ijrosini ta'minlashni talab qilishimiz mumkin. Lekin Alloh haqqazza va jalla u bizning haqiqiy egamiz. Borimizda, yo'g'imizda, uyimizda, turishimizda har doim Allohning quli ekanligini esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh haqqazza va jalla barcha narsaning egasi bo'lgani uchun u bizni yo'qdan bor qiladi, hayot beradi, rizq beradi, ko'rib, eshitib, sezib turadi. Bizga hamda biz egalik qilib turgan vaqtincha narsalarni ustida ham o'zi egalik qiladi. Shunday ekan, ushbu Malik ismini o'rganar ekanmiz, bizning haqiqiy egamiz, haqiqiy podshohimiz Alloh ekanligini bilmoqligimiz va mana shu Robbimizga sadoqatli qul bo'lishlikka harakat qilishligimiz kerak. Aslida azizlar, biz hayron bo'lishimiz mumkin. Biz demak hozir Allohdan boshqa hech kimga qul emasmiz. Demak biz juda ozodmiz deb. Shundaymi? Lekin bir o'ylab ko'raylikchi, balkim bilmagan holda quldirmiz. Qanday qul deysizmi? Nafsimizning qulimiz. Mana shu eng nozik, chunki biz Allohning ism sifatlarini o'rganishdan maqsad azizlar tarbiyalanish. Allohning Molik degan so'zi havoi nafsga ega bo'lgan, nafsning asirligidan ozod bo'lgan degan ma'noni anglatadi. Mana shu Yusuf alayhisalomni Molik deb atashgan. Boyligi ko'pligi uchun emas, Yusuf alayhisalomga o'sha o'zini xo'jayinini ayoli zinoga taklif qilganda Alloh saqlasin deb o'z nafsiga molik bo'la olganligi uchun aytilarkan. Shunday ekan, inson o'zini nafsiga ham moliklik qila olishi kerak. Nafsimizni quliga aylanmasligimiz kerak. Qadimda juda parhezkor, ulug' bir zotni oldiga bir vali ziyoratga kelibdi. Kelganlarida o'tirgan ulug' zot indamasdan, o'tirgan joyidan turmasdan qabul qilibdi. Hayron bo'lgan vali, "Nega bunday qildingiz?" debdi. Axir men kelganda hamma o'rindan turish kerak edi. Men uyimda xizmatchilarim, hamma meni mulkimdagilar o'rinlardan turadi debdilar. Shunda ulug' zot valiga qarab, "O'rnimdan turmoqchi edim, qarasam siz mening qulimni quli ekansiz" deb javob beribdi. Hayron bo'lgan vali, "Bu nima deganingiz? Qanday qilib men sizni qulingizni quli bo'laman? Axir men valiman" debdi. Shunda u zot javob beribdilar. Men shunday taqvo qilamanki, natijada nafsimni o'zimni qulimga aylantirib olganman. Nafsim xohlagan narsani hech qachon qilmayman. Men nafsimga qul emasman. Nafsim menga qul bo'lgan. Ammo sizga qarab bildimki, siz nafsingizni quli ekansiz. Nafs esa mening qulim. Shunday ekan, siz mening qulimni quli bo'lasizmi?" deb javob bergan ekan. Ha, sizlar. Nafsning quli bo'lib qolishlikdan saqlanishimiz kerak. Allohni o'zigagina qul bo'laylik. Nafsimiz nimalarni xohlamaydi deysiz? Mana shuni yenga olishlik ham oriflarning ishidir. Qaysidir jahon urushida g'alaba qilganlardan biri aytgan ekanlarki, butun dunyoga hukmron bo'ldik-ku, ammo nafsimizga hukmron bo'la olmadik deb tan olgan ekan. Biz insonlar nafsimiz qarshisida zaifmiz. Dunyo tarixida ne mashhur odamlar, yuqori mansab egalari o'z qo'l ostidagi ayollar yo'ldan urgach, bu fitnaning qarshisida nafsiga molik bo'la olmay yengilgan. Umuman inson odatda ikki zaif nuqtada, mol va dunyoda va ayollar borasida ko'p aldanib qoladilar. Mana shunda ehtiyot bo'lmoqligimiz kerak. Kim moli dunyoni o'zini xizmatkoriga aylantirib olmasa, uning o'zi mol dunyoga xizmatkor bo'lib qoladi. Mol dunyo topishlik yaxshi azizlar. Hamma mol dunyoda egasi bo'lish kerak, lekin o'sha moli dunyoyimiz bizga xizmat qilsin, biz unga xizmat qiladigan bo'lib qolmaylik. Mana bu narsadan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Molik so'zining yana bir ma'nosi ibodat qiluvchi obidlarning qalblariga molik bo'luvchidir. Ya'ni ibodat qiluvchi obidlarni o'z qalblariga egalik qilishlari degan ma'no ham bor ekan. Inson Alloh taolani taniganidan beri uning muhabbati doirasiga kirib to'atiga mashg'ul bo'lib qoladi. Mu'min banda to Allohga yo'liqmaguncha, "Robbim mendan rozimikan, amallarimni qabul qildimikan, Alloh meni yaxshi ko'rarmikan, amallarim xolis bo'ladimikan" degan savollar atrofida aylanadi. Demak, obid inson o'zini qalbiga obidligi uchun moliklik qila bilishligi kerak ekan. Ummaviy xalifalardan biri Makkaning haramida ulug' bir olim bilan uchrashib qoldilar. Xalifa haligi kishini ko'rib, "Biror hojating bo'lsa so'raver" dedi.
Qarang, haramda Ka'batulloh atrofida ko'rishib qoldilar. Shunda olim Ummaviy xalifalardan biriga qarab, Allohga qasamki, Allohning uyida turib, Allohdan boshqasidan biror narsa so'rashdan hayo qilaman. Allohdan boshqasidan bir narsa so'rash juda mahol narsa dedi. Ya'ni men Allohning uyida turibman. Allohdan boshqa kimdan so'rayman? Siz menga nima qilib berardingiz deb hayron bo'ldi. Xalifa jim bo'lib qoldi. Keyroq u bilan haramni tashqarisida ko'rishib qoldi. Endi biror ehtiyojing bo'lsa so'raver dedi. Shunda olim u kishiga qarab, Molikdan, ya'ni haqiqiy Robbimdan so'ragan narsamni Molik bo'lmagan odamdan so'raymanmi dedi. So'rab chiqdim so'raydigan joyda demoqchi bo'ldilar. Xalifa ehtiyojing bo'lsa so'ra dedi. Shunda hadib qistayverganidan olim mayli so'rayman bo'lmasa dedi. Meni do'zaxdan qutqarib jannatga kiriting dedi. Shunda xalifa ko'ziga yosh olib bu narsa mening qo'limdan kelmaydi-ku dedi. Shunda olim unday bo'lsa siz menga hojating bormi deb so'ramangda degan ekanlar. Ha, Allohdan boshqasiga hojatimiz tushmasin azizlar. Biz bugun malik sifatini tanidik. Haqiqiy egamiz Alloh ekanligini bildik. Va mana shu malik azizlar bu qiyomat bo'lganda ham mana shu holatda turadi. Alloh haqqazza va jalla hamma narsaning egasidir. Biz surai Fatihani o'qiganimizda Malik yawmiddin deymiz. U qiyomat kunini, jazo kunining ham egasidir. Qiyomat qoyim bo'lganda Alloh haqqazza va jalladan boshqa hech kim qolmaydi. Yolg'iz Allohning o'zi qoladi. Shunday ekan biz azizlar yolg'iz Allohning o'zidan qo'rqishligimiz. Alloh haqqazza va jallaga chin yurakdan ibodat qilishligimiz va mana shu Allohning malik ismidan o'zimizga kerakli xulosani olib biz o'z nafsimizni quli bo'lmaslikka, balkim nafsimiz bizni quli bo'lishlikka, unga biz egalik qilishlikka, mol-u dunyo bizga xizmat qilishlikka, biz unga emas o'rganmoqligimiz kerak. Va eng asosiysi bizni doim ko'rib turuvchi, bizni har qanday narsadan behojat qiluvchi Robbimiz borligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh haqqazza va jalla Malik yawmiddin bo'lgan Robbimizning g'azabidan, azobidan o'zi asrasin. Siz u bizlarni qiyomatda o'zining rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassolatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh azza va jalla hammalarimizni muborak Ramazon oyida sog' omon ko'rishtirib turganligi uchun Allohga shukronalar aytamiz. Mana azizlar, Allohning rahmat dahasini ham o'tkizib, mag'firat dahasidamiz. Alloh nasib qilsa, tez kunda itqum minan nironga ham, ya'ni 3-chi dozadan ozod qiladigan 10 kunligiga ham kelib qolamiz. Shunday ekan, Ramazonni g'animat biling azizlar. Allohning rahmatidan, mag'firatidan noumid bo'lmasdan, balki Allohning rahmati va mag'firatiga dohil bo'lib olishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Siz azizlar bilan Alloh haqqazza va jallaning ism sifatlari bilan tanishishlik suhbatlarimizni siz Allohni sevasizmi degan bukun ostida davom etayotgan edik. Bugun siz azizlar bilan Allohni Quddus degan ism sifati bilan tanishib o'tamiz. Quddus Alloh haqqazza va jallaning bu ismi ham go'zaldir azizlar. Quddus nomi har qanday ayiblardan xoli, noloyiq sifatlardan munazzah, pokdir degan ma'noni beradi. Mutlaq muqaddaslik va mutlaq poklik Allohning o'zigagina xosdir. Ana Quddusning ma'nosi. Va muqaddaslik, mutlaq muqaddaslik bu Alloh haqqazza va jallaning o'ziga xos. Ushbu ism Qur'oni Karimning 2 o'rnida, Hashr surasining 23 oyatida, Juma surasining 1 oyatida keladi. Hadisda esa payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Allohni Quddus sifati ila zikr qilganligini Oyisha onamiz aytib o'tadilar. Jumladan Oyisha onamiz shunday deydilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sajda qilgan holatida Subbuhun Quddusur Robbul malaikati var ruh deb aytganini eshitdim dedilar. Ya'ni bu degani Allohni u Alloh pokdir, Quddusdir. Ya'ni har qanday aybu nuqsonlardan pokdir. Va farishtalarni va ruhning ya'ni Jabroil alayhisalomning Robbisidir degan ma'noni berarkan. Hozir siz azizlar tarovihda ishtirok etayotganingizda tasbih o'qiyotgan qorakalarimiz mana shuni ko'p aytayaptilar. Subbuhun Quddus Robbul malaikati va ruh. Subbuh ham o'zi asli mana shunday ma'noda pok, aybi nuqsonlardan pok.
Quddus ise her kende ayıplardan ve nolayık sıfatlardan münezzah manasıdır, pak manasıdırken. Ve o malaikeyu Cebrail'in Rabbisidir. Demek Al-Quddus sıfatı avvalo mutlak pak degen mananı anlatırken. Şunun için bazı oranlarda bazı narsalarga mana şu Quddus yani mukaddes nomi işletilir. Mesela cennet ham mukaddes joy deb atalinadi. Cennet ham muqaddas çünkü cennet bu dünyaya xos bo'lgan ayıplardan xoli. Pok, u yerda takabburlik yo'q, u yerda ko'zi ojizlik yo'q, qarilik yo'q, ota-onaga oq bo'lish yo'q, yomon xotin yo'q, yetishmovchilik yo'q, kasallik yo'q. Bu dunyodagi nimaiki bizlarga og'irlik keladigan bo'lsa, cennet mana shundan muqaddas. Ya'ni shu narsalardan pok. Ba'zan ushbu muqaddas atamasini onaga ham ishlatamiz azizlar. Ona muqaddas. Haqiqatda hammamiz uchun ona har qanday kamchilikdan pok. U ona chunki. Lekin mutlaq muqaddaslik, yana qaytarib aytamiz, Alloh haqqazza va jallaning o'zigagina mosdir. Biz Allohni muqaddas bilib, ulug'laymiz deganda yana bir narsani bilishimiz kerakki, nafslarimizni ham poklab, u zot tomon yuzlanishga tayyorgarlik ko'ramiz degan ma'noni iroda qilamiz. Inson o'z nafsini poklab, maqomini Alloh tomon yuksaltirishligi dunyodagi eng muhim ishlardan hisoblanadi. Masalan, bir kishi qandaydir marosim yoki yig'inga chaqirildi. U o'zini eng pokiza, chiroyli kiyimlarni kiyib, xushbo'yliklar surtib, tashqi ko'rinishini, xatti-harakatini tartibga soladi. Xuddi shuningdek, inson ham jannatda Allohning huzuriga borish, u zotni jamolini ko'rishga loyiq bo'lish uchun o'zini mana shunday poklab, tayyorgarlik ko'rish hayotdagi eng muhim ishlardan. Bizni kimdir marosimga chaqirgan bo'lsa, bu ko'rinib turgan narsalik uchun unga tayyorlanamiz. Bizni chaqirdi deb. Lekin azizlar, bizni Alloh jannatga chaqirganini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh bizlarni jannatga chaqirdi. Shunday ekan, jannatga ham xuddi marosimga, yig'inga, to'yga tayyorgarlik ko'rgani kabi poklanib tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Hech kim majlisga, o'tirishga, to'yga nopok holatda bormaydi. Odamlar orasiga nopok kirmaslikka harakat qiladi, chunki o'zini odamlar orasida noqulay holatga tushishdan saqlaydi. Xuddi shuningdek, jannatga ham poklanib borishligimiz kerak. Alloh Quddusdir. Ha, sizlar. Ya'ni Alloh pokdir. Binobar faqat va faqat pok va toza narsani qabul qiladi. Inson uyiga mehmon taklif qilsa, hamma yog'ini supurib, sidirib, hovli joyini tartibga keltiradi. Chunki keladigan mehmonga o'zini ham uy joyini ham chiroyli ko'rsatishga harakat qiladi. Ammo bu insonning ko'ziga ko'rinadigan zohiriy go'zalliklar. Biz uni ko'ziga ko'rinib turganligi uchun to'g'rilaymiz. Lekin Alloh haqqazza va jallaga poklanish deganda biz botiniy go'zallikni e'tiborga olishimiz kerak. Botiniy go'zallik esa insonning qalbida bo'ladi. Uni faqat Robbimizgina ko'ra oladi. Shuning uchun hadisi Quddusiyda Alloh haqqazza va jalla marhamat qilib shunday deydi ekan. Bandam bandalari nazar tushadigan joyini yillab toza tutadi. Ammo mening nazarim tushadigan joyini, ya'ni qalbini bir soat ham tozalab qo'ymaydi deyilgan. Qarang, odamlarning ko'zi tushadigan joyini yillab tozalaymiz ekan. Chunki haligi odam nopok joyni ko'rib qolsa uyalib qolamiz deymizdan. Yuzga mehmon kelsa axlatlarga ko'zi tushsa, nopoklikka ko'zi tushsa xijolat bo'lamiz deymiz ekan. Shuning uchun Alloh aytibdiki, bandam odamlar ko'zi tushadigan joyini yillab tozalaydi, lekin meni ko'zim tushadigan joyini bir soat ham tozalamaydi. Bu qalb ekan azizlar. Qalbimizni tozalamoq kerak. Qalb tozalanadi kibrdan, shirkdan, kufrdan. Alloh taolo Qur'oni Karimda Jabroil alayhisalomni ham Ruhul Qudus deb nomlagan. Chunki bu farishta ilohiy vahiyni oyati karimalarni payg'ambarlarga alayhissalomlarga yetkazishda har qanday aybu kamchiliklar va nuqsonlardan xoli bo'lgan, uni tez o'zgartirish o'rnini almashtirish, qo'shimcha qilish, o'chirib yuborishlikdan pokdir. Ya'ni Jabroil alayhissalom Alloh nimani aytgan bo'lsa, mana shuni kamchiliksiz payg'ambarlarga yetkazganligi uchun ham Ruhul Qudus, ya'ni mana shunday kamchiliklardan pok deb nomlanar ekan. Biz Allohning ism sifatlarini o'rganar ekanmiz, undan o'zimizga ham tarbiya olishimiz kerak deb ko'p eslatyapmiz. Al-Quddus. Al-Quddus sifatining ma'nosi pok degan ma'noni anglatar ekan, buning yana bir hikmati shuki, Alloh taolo gunoh va ayiblardan pok bo'lsakkina amallarimizni qabul qiladi ekan-da azizlar. Allohumma
seni aybu nuqsonlardan poklab yod etamiz. Senga bog'lanish uchun nafslarimizni gunohlardan poklaymiz. Ha azizlar, Allohni yod qilishimiz uchun hamma nuqsonlardan pok bo'lishimiz kerak. Alloh haqqazza va jallaga bog'lanishligimiz uchun nafslarimizni ham poklamoqligimiz kerak. Al-Quddus sifatidagi poklash va ulug'lash degan ma'nolarga yanada chuqurroq qarasak, buning aslida tavhid ekanini anglaymiz. Ya'ni banda o'rganish kerak bo'lgan narsalarning eng afzali tavhid. Tavhid deganda ibodatda Alloh taoloning yolg'iz o'zini iroda qilish tushuniladi. Ha azizlar, vahdoniyat, yolg'iz Allohga sig'inish. Allohdan o'zga hech kimni Allohga sherik qilmaslik. Mana bu azizlar Al-Quddus ism sifatlarini o'rganishimizdagi muhim masalalardan yana biridir. Azizlar, biz ojiz bandalar Alloh taoloning go'zal ismlarini bilishga nihoyatda muhtojmiz. Chunki bu ilm dinning asoslaridan biridir. Hatto islom aqidasining nozik, daqiq ammo muhim va ajralmas qismidir desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Al-Quddus ha, hamma nuqsonlardan pok. Al-Quddus ismi Allohning zotiga dalolat qiladi. Shuning uchun u ismi zotdir. Quddusiy sifatga dalolat qilgani uchun esa ismi sifatdir. Allohning fe'liga vasf bo'lgani uchun ismi fe'l hamdir. Demak, Al-Quddus ismi zot ham, ismi sifat ham, ismi fe'l hamdir. Bundan hamma tomondan tarbiya olishimiz kerak. Alloh taolo o'z zotida muqaddasdir va barcha aybu nuqsondan xolidir. Chunki u barcha kamolat sifatlari bilan vasf qilingandir. Allohning o'zi muqaddasdir. O'zi xohlagan bandalarini ham muqaddas qiladi. Ha, bandalarini ham Alloh muqaddas qila oladi. Bu hadisda keladiki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilar, Alloh bir ummatni muqaddas qilmaydi, agar zaifni haqqini olib bermasa deyilgan. Imom Hokim rivoyat qilinadi. Bu hadisda ikkita ishora bor. Birinchisi, Allohning qonuniga muvofiq agar zaifga yordam bersak, zaifni qo'llagan bo'lamiz, uni halokatdan saqlab qolgan bo'lamiz. Natijada bunday adolatni joriy qilgan ummat doimo omon bo'ladi. Ikkinchi ishora tavhidga oid. Zaifga yordam berib, ochlarga ovqat, kiyimsizga libos ulashsak va mazlumga yordam bersak, Alloh bizni ana shu amalimizni jinsida mukofotlaydi. Demak, mana shu zaiflarga yordam berilganda insonlarni Alloh muqaddas holatga chiqarib qo'yadi. Ya'ni ayiblardan pok qilib qo'yadi. O'z-o'zidan muqaddas bo'la olmaydi hech kim sizlar. Insonlarda ham muqaddaslik bor. Avvalda aytib o'tganimdek, onani muqaddas deganimiz kabi, insonlar ham kamchiliklardan xoli bo'lishi mumkin. Qanday deysizmi? Salmon Farsi shuning uchun aytgan ekanlarki, yer hech kimni muqaddas qilmaydi. Insonni qilgan amal muqaddas qiladi. Banda to'g'ri yo'lda yursa, toza va pokiza bo'lsa, uning ichki dunyosi tashqi dunyosi kabi bo'lsa muqaddas bo'ladi. Alloh muqaddas qilgan sog'lom qalb deganda, ya'ni muqaddas inson deganda, Alloh rozi bo'lmaydigan shahvoniy narsani istamaydigan qalb egasi tushuniladi. Bunday qalb egasi bid'atni aralashtirmagan sunnatni mahkam ushlaydi, Allohning vahiysiga zid bo'lgan xabarni hech qachon tasdiqlamaydi. Sog'lom qalbli kishi Allohning shariati bilan hukm yuritadi va uning o'zigagina ibodat qiladi. Ha azizlar, qalbimizni pok tutar ekanmiz, taqvoyimiz ziyoda bo'lib boradi. Kim taqvo asosida hayot kechirsa, uning hayoti azizlar mazmunli kechadi. Buyuk hayot bo'ladi. Solih amallar yuziga ziyo bo'lib chiqadi. Qalbiga nur bo'ladi. Rizqiga barakot bo'ladi. Badaniga quvvat, el yurtning muhabbatiga sazovor qiladi. Yomonlik esa, ya'ni taqvosizlik bo'lsa, qalbda yomonlik bo'lsa, uni yuziga xiralik olib keladi. Qalbi va qabriga zulmat bo'ladi. Badaniga toliqish olib keladi, rizqiga torlik beradi, xalqning nafratiga uchratadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kishi gohida gunohlari sababli rizqidan mahrum bo'lib qoladi deganlar. Rizqimizni uluq qilishlikni xohlasak, gunohlardan yuz o'girmoqligimiz kerak. Al-Quddus ismini mohiyatini anglab yetgan odam yo'qotgan narsasiga g'am qilmaydi. Allohni topganidan keyin endi unga boshqa narsalarga e'tibor bermaydi. Al-Quddus ismini bilgan odam kuch-quvvatli, boy odamga o'zini xor qilib qo'ymaydi. Chunki mu'min kishining sharafi tundagi o'qigan namozi va odamlardan behojatligi bilan bo'ladi azizlar.
Agar kim Al-Quddus ismini bilib, mana shunday Alloh taologa iymon keltirgan bo'lsa, u biror bir kishini oldi o'zini sharafini yerga urib qo'ymaydi. Har bir mu'min musulmon nafsini poklab, barcha harom narsalardan o'zini muqaddas tutmoq lozim. Zero harom narsalardan chetlanish bilan Allohga taqvo qil. Tavba qiluvchilardan bo'lasan, shubhali narsalarga sho'ng'ishdan parhez qil. Pok domon kishilardan bo'lasan. Hayot uchun zarurat miqdoridan oshig'ini qo'lga kiritma. Og'ir hisob kitobdan najot topasan deyiladi. Ha azizlar, katta bozorga kirsangiz, odamlarning ehtiyoji naqadar ko'pligini ko'rasiz. Bozorga kirib ko'rganmisiz? Shuncha narsalar bora. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim eson omonlikda, jismi ofiyatda tong ottirsa va huzurida bir kunlik rizqi bo'lsa, unga butun dunyo bo'ysuntirib qo'yilgandekdir dedilar. Eng asosiysi mana shu azizlar. Al-Quddus ismi oldidagi majburiyatimiz nafsimizni turli razolatlardan xoli qilib, poklab, musaffo holga keltirishdir. Alloh taolo barchamizga Al-Quddus sifatiga munosib, pok va salim. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram azizlar, siz Allohni sevasizmi deb atalgan bugun suhbatlarimizni davom ettirib, Alloh haqqi azza va jallaning ismi sifatlarini o'rganayotgan edik. Bugun salom ism sifati bilan tanishamiz. Salom, ya'ni assalom. Buni hammamiz doim qaytaradigan, doim eslaydigan Allohning go'zal ism sifatlaridan biridir. Assalom sifatining ma'nosi barcha nuqsonlardan salomat zot. Ya'ni Alloh taolada hech qanday nuqson yo'q. Shuningdek, tinchlik, xotirjamlik va rohat beruvchi zot degan ma'noni beradi. Avvalo Allohni o'zi har qanday nuqsonlardan salomat va shuning bilan birga boshqalarga mana shu tinchlikni, xotirjamlikni, rohatni beruvchi zot degan ma'noni berar ekan. Demak, Alloh haqqi azza va jalla mana shu salom sifati ila bandalariga tinchlik berar ekan, omonlik berar ekan, sog'lik berar ekan, xotirjamlik berar ekan. Modomiki mana shu ismni o'rganar ekanmiz, biz Allohni shu salom ismidan qay darajada foydalanayotganimizni, ne'matlanib rizqlanayotganimizni yodimizda tutishimiz kerak. Eng birinchi, Alloh haqqi azza va jalla bandalariga rahmatini berib, ularni xotirjam qilar ekan, sog'ligini joyiga keltirar ekan deyapmiz. Sog'lik berishligi bu eng katta ne'mat. Alloh saqlasin, agar sog'ligimizda bir oz putur bo'ladigan bo'lsa qancha qiynalamiz. Demak, mana shu sog'lom bo'lib turganimizda Alloh haqqi azza va jallaga shukr qilishimiz kerak. Alloh taolo insonni go'zal suratda yaratdi. Uni jismini ham o'z-o'zini davolaydigan, tiklaydigan qilib qo'ydi mana shu salom sifati ila. Tasavvur qiling, insonning tishlarida nerv tolalari bor. Agar bir kasallik paydo bo'lsa, o'sha nerv orqali og'riq bizga bildiradi. U og'riq vositasi bo'ladi. Shu bizga kasal bo'lganda daragini beradi. Shunda darhol biz tish doktoriga murojaat qilamiz, u muolaja qiladi va bizni bu qiynalishlikdan qutqarishga sabab bo'ladi. Aslida mana shuni bizga berayotgan Robbimiz Alloh assalomdir. Aks holda shu bitta nerv tolasi bo'lmaganda biz bu narsani og'rig'ini bilmasdan u yerda boshqa kasalliklarni keltirib chiqargan bo'lardik. Alloh bizga bergan eng katta ne'matlardan bittasi ko'zimizga ko'rinmaydigan insondagi immunitet tushunchasi. Bugungi kunning yangi atamasi bu. Lekin insoniyat uni so'nggi 2 asr davomida kashf qilgan bo'lsa-da, Alloh haqqasi va jalla insoniyat yaralgandan beri uning ichiga mana shu immunitet ne'matini joylab qo'ydi. Immunitet Alloh yaratgan qon tarkibidagi askarlardir. Qonda yuruvchi ushbu oq qon tanachalari tanaga kirib qolgan xatarli dushmanga, ya'ni virusga qarshi kurashadi. Alloh mazkur oq qon tanachalarini inson salomatligini muhofaza qilish uchun yaratgan. Inson organizmini turli salbiy ta'sirlarga, kasalliklarga qarshi kurashish xususiyati yo'qolsa, u eng oddiy sabablar bilan ham halok bo'lib qoladi. Bugungi kunda mana shu ayni immunitet tanqisligi, ya'ni o'sha AIDS kasalligi butun dunyoga qanchalik darajada vahima larza solyapti. Mana shuni yaratgan, o'sha bizni bugungi ismini o'rganayotgan Robbimizning Assalom ismi sifati ila bizga bergan. Qo'yinki, agar bunaqa ilmiy gaplarni gapirsak, Alloh taoloni bizga salomatlik ato qiluvchi Assalom ismini kunlab oylab gapirishimiz mumkin. Yuragimizni urib turishligi, nafas olishligimiz o'zi katta ne'mat.
Allah Azze ve Celle bizge manuşlar nimet kılıp verdi. Kadimde bir hikaye kılınadı ki halifeni aldı ki tasavvuf sahibi bir derviş adam gelip saval vergenekin. Eğer siz hiç joyda bir piyala bir kultum ham su topa almasız, bana şu bir kultum suunu içişlik için nimezi bergen bulardiyiz degen de, saltanatımını yaramını berişge razı edim degen de, haligi adam ikinci savaldı verirdi. Endi bana şu içken suyingiz tanengizden çıkıp kete almaydıgan bu kasa, onu çıkarıp alışlık için, yana nimanı berardiyiz degen de, yana yarım saltanatımını berardım. Demek siz bir kultum suyunu esan aman içip çıkarıp alış için bütün saltanatınızı birleştikçe razı ekensiz Allah'a şükür kılın bana şu nimetlerini bergen deyip aitken eken. Hakikatta ham Allah bergen nimetlerini yiyip esan aman ona hazım kılıp alışlık sağ salamat bu alışlıkımız ozi katta nimet. Şundayken biz azizler bana şu assalam isim sıfatlarını örgener ekenmiz bizge kançalık derecede sağlık beriyatken Rabbimizge hamdler etişimiz gerek. Allah Hak Azze ve Celle bana şu assalam ismi sıfatı ile bizge tinçlik, hatırcamlik vererken biz bunu bir günde hammamız birbirimizge kaytarıp assalamu aleykum deyip aytıp borarken biz bu ismi sıfatıdan özümüzge tinçlik, hulasını alışımız gerek. Yani tinçlik Allah'ın nimeti iken assalam sözü arkayı bizge bir yaptı iken mi biz bunu kadirge yetmeliğimiz gerek. Özümüz tinçliğini kadirge yetmezden tinçliğini büzadigan birer bir işge aralaşmasligimiz gerek. Üyümüzde bulsun, köçede bulaylık, umuman yaşayotgan cemiyatımızda bulsun. Tinçlik üçün hareket kılışımız gerek. Çünkü Allah Hak Azze ve Celle bizlerge bunu nimet kılıp verdi. Ha azizler, insan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aitkenlerdi. Kim ertelep tursayı, onun tanı salamat bulsa, ona bir kullik yedigen azı avukatı bulsa, onge bütün dünyanın hazinelerini kaliti verilipti. Bu inson uchun eng katta ne'mat. Shuning uchun biz sizlar bilan bugun assalom ism sifatini o'rganar ekanmiz. Sizlar har doim bu ismni zikr qilganimizda bizga berayotgan Allohning ne'matlariga shukr qilib bormoqligimiz kerak. Allohim hammalarimizni ushbu ismdan tarbiyalanadigan va tinchlik, xotirjamlikda qadriga yetadigan bir-birimizga mana shu go'zal ismla salom berib, assalomu alaykum. Sizga tinchlik bo'lsin, Allohning tinchligi, salomatchiligi, xotirjamligi bo'lsin deb tilaklarda bardavom bo'lishligimizni nasib aylasin.